Sizlarga yillar bilan tabrik qildim yoru do'stlarimni. Yana gilga o'ynab kulib sog' salomat yana yangi yilni yana kutib olinglar. Manam agar sog' bo'lsam, umrim bo'lsa, manam yana Xudoyim munosib qilgan bo'lsa, yana manam kutib olay. Yana kelganlar. Baxtimizga sog' salomat bo'lsin podshomiz. Qayga boraman desangiz yo'l ochiq. Bizlar qiynalib katta bo'lgan. Bunaqa yangi yil bayramlarni 8-mart bayram birinchi boylarda kim ko'ribdi? Balaginamni tani joni sog' bo'lsin. Ko'rsatmagan joyi qolgan yo'q, hamma joyga bordim. Izzat qilganlarni Olloh qarab turgan. O'shanga boriga baraka ato qildi. Xudoyo umriga, rizq ro'ziga Xudoyim baraka bersin. Bola chaqasini orzu havasini ko'rsin. Bu tug'ilayotgan chaqaloqlar aqldorchilik bo'lsin. Bayramlaringiz bilan tabrik qildim, tabrik qildim. Xayr, xayr.